Bu og'ir bosiq bolakay 1994-yil 27-aprelda Andijon viloyatida tug'ilgan. Bolalikdan doim yaxshi o'qishga, fanlarni a'lo darajada o'zlashtirishga harakat qilar edi. O'zida yetakchilik sifatlarini rivojlantirish maqsadida bu tirishqoq bolakay O'zbekiston Respublikasi bolalar jamg'armasi va UNICEF xalqaro tashkiloti bilan hamkorlikda tashkil etilgan bolalar parlamentida yosh deputat sifatida faoliyat yuritib, notiqlik san'atini ham o'rganadi. Bilimga tashna bo'lgan bu yigit 2012-yil Andijon Davlat universiteti qoshidagi 4-sonli akademik litseyni imtiyozli tamomlab, Toshkentdagi Singapur menejmentni rivojlantirish institutiga o'qishga kiradi. Fanlarni yaxshi o'zlashtirishiga qaramay, qobiliyatli, bilimga chanqoq kursdoshlari orasida ortda qolmaslik uchun o'z ustida ishlab, xotirasini yanada rivojlantirib, mnemonika texnikalariga qiziqa boshlaydi. Va 2014-2015-yillarda xotirasini sinab ko'rish maqsadida Xitoyda bo'lib o'tgan Butunjahon xotira chempionatida ishtirok etib, 5 daqiqada 290 ta raqamlar ketma-ketligini eslab qolish orqali xalqaro xotira sporti ustasi unvoniga ega bo'ladi. Shuningdek, Rossiya telekanalining Udivitelnye lyudi, ya'ni noyob qobiliyatli odamlar shou dasturida o'z xotira imkoniyatlarini namoyish etib, ko'rsatuv shartiga ko'ra taqdim etilgan 51 ta avia yo'lovchining chiptalari ichidan tanlab olingan 5 ta chiptadagi ma'lumotlarning barchasini to'g'ri topib tomoshabinlarni hayratga soladi. Hozirgi kunda esa bu qobiliyatli inson Toshkent shahri bo'yicha g'aznachilik boshqarmasida bosh hisobchi lavozimida ishlab kelmoqda. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni xalqaro xotira sporti ustasi Husniddin Ismoilov. Bilasizmi, intervyuga tayyorgarlik ko'rayotganimda, mnemonika texnikasi bilan yaqindan tanishib chiqqanimda, bu texnika uslubi menga u qadar yangilikdek tuyulmadi. Chunki men ham yoshligimda aynan tasavvur orqali ko'p ma'lumotlarni eslab qolishga harakat qilar edim. Lekin bu mening shaxsiy uslubim deb o'ylaganman. Endi bilsam, bu mnemonika texnikasi bo'lib, ilmiy fan darajasida o'qitilar ekan. Qiziq, siz esa bu texnik uslubini o'zingiz uchun qachon kashf qilgansiz? Bilishimcha siz bu texnikalarni o'zingiz bilmagan holatda ishlatgansiz. Juda ko'p aloqachi o'quvchilar, talabalar albatta o'zlarini qandaydir texnikasi bo'ladi. Ya'ni ma'lumotni shunchaki eslab qolish qiyin. Ular qandaydir texnikalarni, ya'ni mashinaning raqamlarini, telefon raqamlarini, o'zlari biladigan raqamlarga yoki kimlardir tug'ilgan sanalariga bog'lab oladi. Bu mana shu texnikaning bir qismi, lekin cheklangan hisoblanadi. Chunki siz har doim siz har xil raqamlarga assotsiatsiya topishingiz qiyin. Bu texnikada bo'lsa, siz har bir raqamga assotsiatsiya o'zingiz tuzib chiqasiz, mana shu tizimlarni yodlab olasiz. Tizimlar yordamida doimo hayotingiz davomida foydalanishingiz mumkin. Men bu texnikalarni Toshkentdagi Singapur menejment rivojlantirish institutiga kirganimdan so'ng kashf qilganman, ya'ni ustozim Shohrum Mirzo Rahmonov tomonidan Brain Club, ya'ni xotirani rivojlantirish klubi shu yerda mavjudligini bilib, shu klubga a'zo bo'lib, ulardan Shohrum Mirzo Rahmonovdan mnemonika texnikalarini sirlarini o'rganishni boshladim. Lekin baribir biror bir turtki bo'lish kerak, balki qandaydir qiyinchiliklar bo'lgan bo'lsa kerak o'qish jarayonida. Maktabda, litseyda yaxshi o'qiganman, lekin hamma fandan to'liqqonli zo'r o'qish, ya'ni zo'r bilimga ega bo'lish bu qiyin hisoblanadi. Ya'ni siz
faol qatnashsiz, o'qituvchilar yaxshi baholar qo'yib beradi. Lekin meni institutim xalqaro institut bo'lganligi sababli har bir fanni yaxshi baholarga bitirishingiz kerak. Shu orqali siz birinchi darajali diplom olishingiz mumkin. Shunda men yuqori ball olib, institutning eng yaxshi guruhiga tushganman. U guruhda hamma talabalar aqlli, o'ziga yarasha qandaydir talantga ega bolalar bo'lgan. Ya'ni men ulardan ajralib turishim uchun qandaydir talantim, ya'ni qobiliyatim yo'q edi. Faqatgina yaxshi o'qirdim. Bu narsa hech kimni hayron qoldirmasdi, chunki bu guruhda hamma yaxshi o'qardi. Keyin o'zimga o'zim savol berdim. Masalan, so, kimdir rasm chizishni yaxshi biladi, kimdir qo'shiq aytadi, kimdir yana qandaydir yo'nalishlar bo'yicha qisman talantga, ya'ni qobiliyatga ega. Qanday qobiliyatni o'zlashtirishim mumkin? Degan o'zimga o'zim savol berdim. Shunda keyin mana shu mnemonika texnikalari haqida, ya'ni ustozim Shohrum Mirzo Rahmonov o'rgatishini bildim. Ulardan o'rganishni boshladim. Keyin qiziqishlarimni ko'rdida, ular keyin menga motivatsiya berdi. Shu orqali sekin-sekin texnikalarni bosqichma-bosqich o'rganib, o'rganishni boshladim. Техникасыны фантазиясы бой, тасауыры кейн инсонлар тез органып олар екен. Шурост мы? Албатты. Сабабы мнемоника техникаларды біз тасауыр, ассоциациялардан, яны немаларгадыр боғлаш. Яны яңге малыматны, миямыздаге бар малыматларге боғлаш орқалы еслап боламыз. Шының үшін тасауыры кейн одамлар осон тасауыр қылады. Ва сіз қанчалы қызғарлы, ноадаты тасауырлар қылсыз. Shu ma'lumotni eslab qolish oson bo'ladi va uzoqroq muddatga eslab qolishingiz mumkin. Fizik olim Albert Einstein aytgan, tasavvur bu bilimdan ham kuchli. Ya'ni, umuman u nima demoqchi? Tasavvurda chek-chegara yo'q. Ya'ni, siz xohlagan narsangizni tasavvur qilishingiz mumkin degani. Shuning uchun tasavvuri keng, ya'ni fantaziyasi keng odamlar mnemonika texnikalarini osonlik bilan o'zlashtiradi. Aytingchi, mnemonika tushunchasidan yiroqdagi odamlar kundalik hayotlarida bu texnika uslubidan qanday foydalanishlari mumkin? Misol uchun bozor qilishga otlandilar. Ba'zi bir mahsulotlarni xarid qilishlari kerak. Uni eslab qolish kerak. Qanday qilib shu axborotni eslab qolish mumkin? Uni qog'ozga tushirmasdan. Bu narsani eslab qolish uchun ularga shu mnemonika texnikaning asosiy qoidalari tushuntirilishi kerak. Ya'ni siz o'zingizga tegishli, ya'ni o'zingiz biladigan joylarni olasiz-da. Ana shu joylarga siz bozordagi olishingiz kerak bo'lgan narsalarni tasavvuringizga qo'yib chiqasiz. Misol uchun, birinchi navbatda siz bozorlikda sut olishingiz kerak bo'ladigan bo'lsa, tasavvuringizda zudlik bilan tasavvur qilasiz-da, tezda mana shu stol ustida sut quyilib, hamma yoq oppo bo'lib ketganini tasavvur qilib qo'yasiz-da, bu yerda demak sut bor tasavvuringizda. Keyin ikkinchi joyga o'tasiz. Ikkinchi joyga o'tib turib, u joyda misol uchun kalbasa olishingiz kerak. Misol uchun, stol ustida kalbasa turibdi, kalbasani hajmi kattalib ketyapti. Keyin bozorga borganingizdan so'ng mana shu joylarda, ya'ni mana shu makonlarda miyangizni qaytarasiz, ya'ni birinchi joyda nima edi? Sut edi, ikkinchi joyda nima edi? Kalbasa edi deb turib, qaytarish orqali tezda eslab qolishingiz mumkin. Hozirgi kunda yoshlar orasida ham bu texnika uslublariga qiziqish tobora ortib bormoqda. Shu sababli bo'lsa kerak, siz 2014-yil Andijonda ilk bor xotira chempionatini o'tkazishga muvaffaq bo'ldingiz. Xo'sh, natijalar qanday bo'ldi? Va nima uchun aynan Andijonda? Ustozim Shohrum Mirzo Rahmonov va men o'zim Andijondanmiz va u yerda biz ingliz tilini o'rganishimizda mana shu Toshkentdagi Singapur menejmentni rivojlantirish institutiga qabul qilishimizdan oldin Andijon taraqqiyot markazida tahsil olganmiz. Bu Andijondagi eng katta o'quv markazi hisoblanadi. 4000-5000 dan ortiq o'quvchilarga ega. Institutga kirganimdan so'ng men mana shu o'qigan o'zimni maskanimda mana shu o'quv markaziga foydam tegishini xohladim va mana shu texnikalarni o'rganib u yerda kurs ochdim. Ya'ni bir oylik kurs ochib, u yerdagi o'quvchilarni o'rgatib, bu yerda, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, nima uchun bu chempionatni uyushtirdik? Chunki kursda davomida siz agar talabalarga qandaydir maqsad qo'ysiz, ularda intilish kuchliroq bo'ladi va tezroq rivojlanadi. Shuning uchun ularga kurs davomida chempionat uyushtiramiz. Mana shu chempionatda
yutganlarga sovrinlar deb e'lon qilganimizdan so'ng ularda ya'ni raqamlar eslash, ya'ni boshqa ma'lumotlarni eslashga qiziqishlar yanada ortdi va mana shu chempionat ularga turtki bo'ldi. Shu sababli 2014-yili yozda kichikroq chempionatni, ya'ni Andijon shahrida o'tkazdik. Keyin 2015-yilda mana shu chempionat, ya'ni xuddi shu joyda faqat kengroq tarzda, ya'ni 20 tadan ortiq qatnashchi ishtirok etdi u yerda. Yana ham qiziqroq bo'ldi. Natijalari yomon bo'lmadi. Ular oy davomida o'zlashtirib turib, 5 daqiqada birinchi o'rinni olganlar 200 tacha sonni eslab qolishni uddaladilar. Ko'pchilik aytadi, ko'rib qo'yganda, o'qish davomida mana shu texnikalardan foydalanyapman. Imtihonlarda qiyin bo'lmayapti, oson bo'lyapti. Yonimdagi do'stlarim hayron qolyapti degan kabi gaplar aytadi. Albatta bundan xursand bo'lamiz. Men ham ustozim ham sababi boshqalarga yordamimiz tekkandan albatta xursand bo'lamiz. Chunki sizda qandaydir qobiliyat bo'lib, bu narsani boshqalarga o'rgatmasangiz, bu foydasiz hisoblanadi deb hisoblayman. Bunday chempionatni siz xorijda ko'rgan, orttirgan tajribangizga tayangan holda o'tkazgan bo'lsangiz, ajab emas. Siz esa ilk bor Xitoyda Butunjahon xotira chempionatida munosib qatnasha olishingizni qanday tushungansiz? Axir o'sha paytlar mamlakatimizda bunday chempionatlar o'tkazilmagan-ku. 2014-yilda Xitoyning Haynan shahridagi Butunjahon xotira chempionatiga ustozim Shohir Mirzo Rahmonov bilan birgalikda bordik. Ular u yerda hakam bo'lib ishtirok etdi. Bundan oldin ular 2010-yilda va 2011-yilda Xitoy davlatida qatnashgan Butunjahon xotira chempionatida, undan tashqari Turkiyada va Shvetsiyada mana shu xotira chempionatlarida qatnashganligi sababli ularda ko'proq tajribaga ega bo'lgan. Mana shu tajribalarni menga o'rgatish orqali menda o'zimga bo'lgan ishonch yanada ortdi. Ya'ni birinchi marotaba chetga chiqayotgan bo'lsam ham, menda qo'rquv hissi bo'lmagan. Ya'ni chempionatda menga dalda beruvchi ustozim va boshqa do'stlarim borligi yanada ruhlantirdi. Shuning uchun mana shu Butunjahon xotira chempionatida birinchi marotaba qatnashish yanada qiziqarliroq va oson kechdi. Siz uchun qanday shartlar oson, qay biri qiyin kechgan? Men uchun eng osoni raqamlar eslab qolish. Bu yerda O'zbekistonda mashg'ulotlar davomida shug'ullanish orqali o'zingizni shaxsiy rekordingiz bo'ladi. Chempionatda ba'zi holatlarda mana shu shaxsiy rekordingizdan o'ta olmasligingiz mumkin, ya'ni yangilanmasligingiz mumkin. Shaxsiy rekorddan ba'zida oshib ketish holatlari bo'ladi. Menda O'zbekistonda shug'ullangan vaqtimda o'zimni shaxsiy rekordim 5 minutda 280 ta raqam eslagandim. U yerda jahon chempionatida esa shunday qandaydir shijoat keldiki, 5 minutda 290 ta raqam esladim va u yerda shaxsiy rekordim yangiladim. Shu eng yaxshi ko'rsatgan natijam bo'ldi. Bu 278 ta ichida 22-chi o'rin bo'lgan. Jahon reytingida hozir 2000 ta ichida 50-chi o'rinlar atrofida turadi bu rekordim. Boshqa qiyin shartlari u yerda abstrakt rasmlar degan sharti bor. Bu men uchun ozgina qiyinroq, chunki rasmlarda ko'rasizda abstrakt, ya'ni ranglar va qandaydir shakllardan iborat. Ularda eslab qolish ozgina murakkabroq. 15 daqiqada 120 dan ortiq abstrakt rasmlarni eslab qolganman.
bolalikdan kim bo'lishni orzu qilgansiz? Bolalikdan desantchi bo'lishni orzu qilardim, ya'ni orzuim parashutda sakrash bo'lgan. Kumiringiz bormi? Kumirim yo'q. Xotirani nima zaiflashtirishi mumkin? Xotirani noto'g'ri turmush tarzi zaiflashtiradi. Xotirani faollashtirish uchun ovqat ratsioningizdan qanday mahsulotlar joy olgan? Xotirani yaxshilash uchun asosan yong'oq iste'mol qilaman. Foydali deb hisoblayman, oqsillarga boy. Siz uchun qadrli bo'lgan sana? Men uchun qadrli bo'lgan sana bu 27-aprel. Tug'ilgan kunim. Hayotdagi shioringiz? Hayotdagi shiorim doimo o'z ustingda ishla. Agar sen o'z ustingda ishlamasang, kimdir o'z ustida ishlamoqda va qachonki mana shu insonni uchratganingda sen yutqizasan. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni xalqaro xotira sporti ustasi Husniddin Ismoilov. Bilishimcha siz Xitoyga butun jahon xotira chempionatiga har yili boryapsiz. Maqsad nima? Birinchilikni qo'lga kiritishmi? Bizning maqsadimiz O'zbekistondan birinchi sport ustasi chiqishni xohlagandik va 2014-yilda mana shu xalqaro xotira sport ustasi unvonini olish uchun bordim. Bajarilish kerak bo'lgan 4 ta shartni 3 tasini bajardim va ular saqlanib qoldi va 2015-yilda ikkinchi marotaba borganda 4-chi shartni ham uddalab xalqaro xotira sport ustasi bo'ldim. Endi maqsadimiz keyinchalik mana shunday sport ustalari yoki kerak bo'lsa grossmeysterlar, kerak bo'lsa sovrinli o'rinlarni oluvchi minimalistlar O'zbekistondan chiqadi deb umid qilamiz. Xitoy xotirangizda faqat raqamlar, sanalar, shartlar bilan muhrlanib qoldimi yoki diqqatga sazovor joylarni ko'rib eslab qolishga ham muvaffaq bo'ldingiz? Chempionat tugagandan so'ng yopilish marosimlari bo'ladi, yana 1-2 kun vaqtimiz bo'ladi. Shunda atrofni kuzatishga, ya'ni qiziqarli joylarga borishga albatta vaqtimiz bo'lgan. Xitoyning Chengdu shahrida bo'lganman. U yerda e'tiborga sazovor joylarni, ya'ni uni tarix muzeylariga kirganman. Xitoyning milliy restoranlarida taomlar iste'mol qilish orqali bizning xotiramizda muhrlanib qolgan o'sha vaqtlar. Mana shu xotira chempionatining asoschisi bor, Toni Buzan degan inson. U inson juda ko'p kitoblar yozgan. Hozirgi kunda mana shu odam bilan ko'rishish va u kishiga o'zbek dopisini sovg'a qilganmiz biz. Mana shu o'zbek dopisini kiydirib, rasmga tushish orqali va o'zbek nonini, mayiz, pista, bodomlarni sovg'a qilganmiz. Juda ham xursand bo'lgan. Shu joyi eng qiziqarli esda qolgan joy hisoblanadi. Bilasizmi, ba'zan hayajon bosganida inson bilgan narsalarni ham unutib qo'yishi mumkin. Siz esa hayajonni qanday yengasiz? Buni mnemonika texnikasida ham o'rgatarmikin? Kuchli hayajon bo'ladigan bo'lsa, albatta uni tushunishingiz mumkin. Ya'ni 2014-yilda qatnashganimda mana shu xotira sport ustasi bo'lish uchun 4 ta shartdan 3-tasini bajarganimdan 4-tasini bajarayotgan vaqtda, ya'ni o'yin kartalarini bajarish vaqtida 52 dona kartani tezlikka eslash kerak bo'ladi 2 minutdan pastda. Shu o'ta tez eslaysiz-da. Unda kuchli hayajon bo'lgan, juda ham kuchli hayajon bo'lgan, ya'ni yurak urishi o'zingizga eshitilib turadi. Shunaqa kuchli hayajon bo'lgani hisobiga 2 dona kartani o'rnini almashtirib qo'yganman. Shu tufayli u yili xotira sport ustasi bo'la olmaganman. 2015-yilda esa mashg'ulotlar davomida mana shu hayajonni yengish uchun qattiq shug'ullanganman. Va 2015-yilda mana shu hayajonni yengib, bu unvonga ega bo'ldim. So'rayotganligimning sababi siz Rossiya telekanali orqali namoyish etilgan Удивительные люди, ya'ni noyob qobiliyatli odamlar shou dasturida ishtirok etgansiz. Hayajon bo'lgan bo'lsa kerak, shuncha kameralar, notanish insonlar, murakkab shartlar, o'sha paytda nimalarni his qilgansiz? U yerda hayajon, to'g'risini aytsam, u darajada kuchli bo'lmadi. Sababi bu chempionat emas. Ya'ni u yerda shou bo'lganligi tufayli, o'zimiz uchun qiziq bo'lganligi sababli mana shu mnemonika texnikalari orqali ma'lumotlarni eslab qoldik ustozim va men alohida-alohida shoularda chiqdik.
osonlik bilan eslab qoldik va bu ma'lumotlarni aytib berish jarayoni ham qiyin bo'lmadi. U yerda odamlar bilan birgalikda ishlaganingiz sababli qiziqarli bo'ldi. Ya'ni mana shu boshlovchi bilan suhbatlar tufayli hayajonlar u darajada kuchli bo'ldi. А что для вас важнее? У вас что является как бы пусковым крючком для воспоминания? На что вы больше обращаете внимание? Глаза, нос? Глаза, волосы, нос и губы там. Меня запомнили? Да. Хорошо. Lekin chempionatda boshqacha bo'ladi. Sababi u yerda bosim bo'ladi. Bosim bo'lganligi sababli juda ham ko'p qatnashchi bo'ladi. Yutkizib qo'ysam-chi degan bo'ladi. Lekin bu yerda yurtni shonini himoya qilyapsiz. Shou dasturi orqali. Bu ham muhim, to'g'rimi? Bu ham muhim, albatta muhim. Ya'ni o'zi bir qancha odamni oldida gapirishni o'zi bo'lmaydi. Испытание для Хуснеддина начинается. Сегодня на входе в студию все наши зрители получили посадочные талоны, ну, некие бумажки. На них указаны город вылета и город прибытия, а также номер и время рейса. Наш участник познакомился с каждым из зрителей и с информацией, указанной на посадочном талоне. Фотографии наших зрителей вы сейчас увидите на экране. Нажимая на кнопку, я наугад выберу 5 из них. Зритель, который увидит свою фотографию на экране, должен встать и выйти на сцену. А Хуснеддин назвать вылет и город прибытия, номер и время рейса для этого пассажира. Итак, если все готовы, мы начинаем испытание. Прошу вас. Вы летите из Ижевск в Москва-Шереметьево. Номер рейса у вас IJK. 1-2-1. Время отправления 00:00. Это именно так. Это удивительно. Удивительно, но так. Вау! Айткенче, бундай шоу дастурда иштирок этиш фикри қайердан пайда бўлди? Биз биринчи марта 2014-йилда Xitoy davlatida bo'lganimizda shunda Rossiyadan Yekaterina Matveyeva degan qiz qatnashgan. U Rossiyadan chiqqan birinchi minimalist. Mana shu qiz orqali Rossiyada mana shu удивительные люди, ya'ni noyob qobiliyatli odamlar ko'rsatuviga casting boshlanganda Yekaterina Matveyeva bizga aytgan. Chunki bu shouda faqat Rossiyadan emas, balki mustaqil davlatlar hamdo'stligidan qatnashchilar ham qatnashdi. Shu orqali ular internet orqali bizga elektron pochtamizga taklif qilishdi. Ular bilan Skype orqali suhbat bo'ldi. Bizni xotiramiz sinadi, ya'ni o'sha yerda o'zida 100 ga yaqin raqam berdi va bir qancha daqiqa ichida bu raqamlarni eslab berish orqali ular shartni o'tdik va ular mana shu shouda qatnasha olishimizga amin bo'lishdi. И испытание продолжается. Следующий участник нашего полета. Так, эта девушка. Есть она у нас. Хуснеддин за стойкой регистрации. Видели эту девушку сегодня? Да, конечно. Что вы о ней знаете? Вы летите из Пулькова, Санкт-Петербург. В Анапа. Номер рейса у вас ANG 4-2-3. Время отправления 7:35. Это потрясающе. Происходит что-то невероятное. Саёхаттан, шоу-дастурдан эсте қолген қандай ёрқын хотираларни тез-тез эслаб турасиз? Bilishimcha, Rossiya telekanalining ijodkorlari sizni poytaxt bo'ylab sayohat qildirishgan ekan. Shundaymi? Chunki ular Moskvaning
yaxshi joylarini, diqqatga sazovor joylarini bilganligi tufayli qisqa video rolik ishlashdi. Aylanish orqali ulardan ko'p ma'lumotlarni bilib oldim. Orzuimdagi borishim kerak bo'lgan joylarni o'sha kuni ko'rish imkoniyatiga ega bo'ldim. Mana shu qismi qiziqarli va esda qolarli bo'ldi men uchun. Ommaviy axborot vositalariga bergan intervyularingizda jurnalistlar raqamlarni eslab qolish qobiliyatingizni doim sinab ko'rishadi. Lekin bizning shartimiz o'zgacha. Bilishimcha xotira chempionatlarida bunday shartlar ham bor, to'g'rimi? Bu shart butun jahon xotira chempionatida yo'q. Bu shart, ya'ni speed cubing deyiladi. Buni mana shu kubik Rubikni terish uchun alohida jahon chempionati bor. Alohida jahon chempionati bor. Bu jahon chempionatida 3x3 kubik Rubik jahon rekordi 5 sekund. Biz minimalistlar bu narsada hobby sifatida foydalanamiz. Ya'ni miyani nima bilandir mashg'ul qilish uchun foydalanamiz, lekin Andijonda o'tkazgan mana shu chempionatimizda qiziqarliroq bo'lish uchun mana shu kubik Rubikni qisqa muddatda terish kabi shartlarni talabalaringizga o'rgatganmiz va mana shu chempionatga qo'shganmiz. Albatta qiziq bo'lgan. Bu yerda mana shu kubik Rubik terish bo'yicha birinchi o'rinni olgan o'quvchim 20 sekunddan ko'proq, ya'ni 30 sekundga qolmasdan mana shu kubik Rubikni hamma tomonini terib bergan. Men u darajada tez tera olmayman, chunki doimiy shug'ullanmayman. Lekin qancha vaqt ichida shu kubik Rubikni yig'ishingizga juda qiziqib ketyapman. Balki urinib ko'rarsiz? Albatta. O'ylashimcha 1 daqiqa atrofida tersam kerak deb. Hozir ijodiy guruhimizdan iltimos qilaman vaqtni nazorat qilishlarini. Agar tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. Qoyil, lekin buni qanday uddaladingiz deb ham so'ramayman. Husniddin, bilasizmi, siz tez-tez borib turadigan yurt faylasufi, ya'ni Konfutsiy, sevimli mashg'ulotingizni topib, u bilan doim shug'ullansangiz, hayotingizda bir kun ham ishlamaysiz deb aytgan. Siz esa ishlayapsizmi? Juda ham qiziqarli savol berdingiz. Sababi bu narsa to'g'ri. Chunki siz sevimli mashg'ulot bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, siz uchun qiyinchilik bo'lmaydi. Ya'ni siz mehnat qilib qiynalayotganingizni bilmaysiz-da, ana shu kasbga yoki mana shu mashg'ulotga sizdagi bo'lgan muhabbat, ya'ni sizdagi bo'lgan qiziqish tufayli siz vaqt qanday o'tganini, qanday rivojlanib borayotganingizni his qilmaysiz-da. Siz uchun bu mehnat emas, ya'ni qiyinchilik emas, balki qandaydir o'yin, ya'ni qandaydir maqsadga erishish sari siz qadam ba qadam bosib borayotgan yo'l kabi qiziqarli bo'ladi. Xo'sh, sizniki esa qanday? Hozirda o'z faoliyatimni davlat idorasida olib boryapman. Hozir Toshkent shahri bo'yicha g'aznachilik boshqarmasida buxgalterlik vazifasida ishlayapman. Albatta, bu juda ham qiziq, hisobchilar doimo raqamlar bilan ishlaydi. Bu meni sevimli mashg'ulotim bo'lganligi sababli bu ish juda ham qiziq. Rahbarlardan ko'p narsalarni o'rganishga harakat qilyapman va kelajakda mana shu mnemonika texnikalari ish faoliyatimda juda ko'p yordam beradi degan umiddaman. O'z asosiy maqsad ham mana shu bo'lgan, ya'ni o'zim hayotimdagi qiyinchiliklarni osonlashtirish va ish faoliyatida yuqoriroq natijalar ko'rsatish uchun mana shu mnemonika texnikalarini o'zlashtirganman. Shuning uchun mana shu ish faoliyatim bu ish sifatida emas, balki xuddi sevimli mashg'ulotim bilan shug'ullanayotgan kabidir. Shuning uchun ish faoliyatim qiyinchilik bilan emas, balki qiziqarli kechmoqda.
Agar shunday bo'lsa, biz siz uchun juda xursandmiz. Husniddin zavqli suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Salomat bo'ling.